Organizmimizning katta qismi suyuqlikdan tarkib topgan. Issiq ob-havo sharoitida jismimiz terlash bilan o'zini baland haroratdan himoya qilar ekan, ko'proq ichimlikka ehtiyoj sezadi. Biz esa uni bilvosita qondiramiz. Ta'assufki, ushbu vosita sifatida ko'pincha gazli ichimliklarni tanlaymiz. Ularning salomatlikka ta'siri qandayligini o'ylab ko'rganmisiz? Yoz fasli kirib kelishi bilan aholimiz orasida gazli ichimliklarga nisbatan bo'lgan ehtiyoj oshib ketadi. O'zi umuman gazli ichimliklarning kullik miqdori qancha bo'lishi kerak va uni oshirib yuborsak, bizni nimalar kutadi? Gazli ichimliklar aholi o'rtasida borgan sari ommaviylashib ketmoqda. 200 ml, 400 ml-gacha mumkin bir kunda. Uni ham turlariga qarab, gazli ichimliklarni tarkibini ko'radigan bo'lsak, asosan har xil ranglar qo'shiladi, har xil organizmimizga zararli bo'lgan har xil ximikatlar qo'shiladi ular, chunki yaroqlilik muddatini cho'zish kerak bo'ladi. Bundan tashqari, har bitta gazli ichimlik ichida juda ham ko'p miqdorda shakar bor. Organizmda tana vaznining ortishiga olib keladi. Ortiqcha shakar yog'ga aylanadi organizmda bor. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, energetik ichimliklarning surunkali iste'moli yurak xuruji bilan bog'liq muammolarni ham ortib borishiga sabab bo'lyapti. Bu ayniqsa yoshlar o'rtasida ko'proq kuzatilyapti. Masalan, yaqinda o'zimizga kardiolog shifokorimizga yosh yigit murojaat qilib keldi yurak xuruji bilan. Pulsi baland, davleniya, arterial qon bosimi baland. Surishtirsak, boshida aytmadi. Sababini topolmadik. Ota-onasida, avlodida unaqa yo'q, yoki zararli omili ichish, chekish, u narsalar ham fizikki nagruzka ham unaqa katta emas. Yaxshilab surishtirsak, kuniga 3-ta 4-talab energetik ichaman dedi. Energetiklarni ichgandan keyin albatta organizmda ortiqcha gormonlarni ishlab chiqarishni ko'paytiradi. U gormonlar to'g'ridan-to'g'ri tomirlarni toraytirishga tomir toraygandan keyin organizmda demak qon aylanishini tizimini buzib, yurak ishini, yurak faoliyatini ham buzilishiga olib keladi.